Abdurashid tavaf qildir keling hoji otani. Alloh rozi bo'lsin, Alloh rozi bo'lsin. Bu yoqqa yuramiz endi biz. Abdumuxtor aka boshli. Tavafni tugatdik. Ha. Hammalaringizga muborak bo'lsin. Tavafni nihoyasiga yetkizdilaringiz-a. Xudo kuch quvvat bersin. Alloh rozi bo'lsa hammalaringizdan. Rahmat. Tavaf tugadi mana alhamdulillah. Endi 2 rakatdan maqomi Ibrohim ro'parasiga kelib namoz o'qib olamiz. Hammalaringizga muborak bo'lsin. Rahmat. Mashiyadan kiramiz ichkariga. Hamma sog'-salomatmi? Xudo kuch quvvat bersin. Alloh oson qilib qo'ydi mana. Yarim soatda bajarib bo'libmiz, Xudoga shukr. Hatto o'lingizdan rozi bo'ling siz ham Eliyordan, boshqa bolalaringizdan ham. Amin, amin. Alloh taolo farzand bersin, nabira bersin sizga. Ko'p-ko'p rohatini ko'ring. Alloh rozi bo'lsin. Xudo o'zi kuch quvvat berib qo'yadi. Allohimga shukr. Rahmat. Hammalaringiz farzandlaringiz haqqiga duoda bo'linglar. Mana sizlar ko'ryapsizlar. Chiroyli qilib umralarini qildiryapmiz. Hojilarimiz hammasi go'zal holatda. Subhanalloh. Erini rizoligini olishlik ayolni jannatga kirishlikka vojib bo'ladigan sabablardan. Abdurashidga ayolingizdan ham rozi bo'linglar, chunki ayol kishi erini roziligini oladigan bo'lsa, namoz o'qiydigan bo'lsa, jannatni xohlagan eshigidan kiradi. Vallayning rohatini ko'ringlar.